Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Badiiy masallarni yechim davom ettiramiz. Oxirgi marta kanalimizga quyidagicha misol berilgandi. Hop, n kvadrat plus 77 n ifoda biror natural sonning kvadrati bo'ladigan barcha n natural sonlarni topish kerak. Hop, bunda birinchi miyaga keladigan fikr mana bu n kvadratni Hop, mana bu n kvadratni tenglikni o'ng tomoniga o'tkazib olish va ko'paytiruvchilarga ajratish. Hop, lekin bunday qilib ko'rsak, masalan, x kvadrat minus n kvadrat barobar 77 n. Hop, x minus n, x plus n barobar 77 n. Hop, bu yerda endi mana bu ko'paytiruvchilarni, masalan, bittasini 77 ga, bunisini n ga tenglab yech ko'rsak bo'ladi, lekin bu yerda juda ham ko'p hollar bo'lib ketgani uchun n'ni juda ham natural son va uni o'ng tomoni chegaralanmagan va juda ham ko'p cheksiz holatlar bo'lib ketgani uchun bunday yecha olmaymiz, bu yo'ldan keta olmaymiz. Shuning uchun buni boshqacharoq usulda yechamiz. Xo'p, ya'ni buni ko'paytiruvchilarga ajratganda bir tomonda bir nechta ko'paytiruvchilar qolishi kerak. Masalan, a ko'paytirilgan, b ko'paytirilgan, c va hokazo teng qanaqadir songa teng bo'lishi kerak, masalan 100 yoki nechigadir. Hozir shu ko'rinishga olib kelishga harakat qilamiz. Uning uchun mana bu bizda chap tomonda turgan ifodani to'la kvadratga ajratishimiz kerak. Va buning uchun bizga 77 2 ga bo'linmaydi, shuning uchun buni birinchi to'riga ko'paytirib olamiz. Hop, tenglikni ikkita tomonini to'riga ko'paytiramiz. Hop, 4n kvadrat plus 77 kara 4n Hop, teng 4x kvadrat. Hop, endi buni quyidagicha 2n plus 77 ni qavs kvadrati bo'ladi. Hop, shunda mana bu 2n kvadrat 4n kvadrat plus o'rtadagi soni 2 ko'paytirilgan 2n ko'paytirilgan 77. Endi bu yerda biz 77 ni kvadrati ortib qoldi, uni ayirib yuboramiz. 77 ning kvadrat teng 4x kvadrat. Hop, endi mana bu 4x'ni qavsni tenglikni chap tomoniga o'tkazamiz. 2n plus 77 ni kvadrati minus 4x kvadrat barobar 77 ni kvadrati. Hop, buni ko'paytiruvchilarga ajratamiz. 2n plus 77. Hop, mana bu 2x ni kvadrati bo'ladi, minus 2x ko'paytirilgan 2n plus 77. Hop, plus 2x. Hop, barobar 77 ni kvadrati. Hop, endi bu yerda bir nechta hollarni ko'rib chiqishimiz mumkin. Masalan, hop, mana bu ikkinchi qavs. Hop, x ham n ham x ham n ham natural son bo'lgani uchun mana bu ikkinchi qavsimiz birinchi qavsdan katta. Mana bu ikkinchi qavsimiz birinchi qavsimizdan katta. Shuning uchun shundan foydalanamiz bu yerda. Hop, masalan, 2n plus 77 minus 2x barobar hop, 77 ni kvadratiga, yo'q, bu 1 ga teng bo'lishi kerak. Hop, 2n plus 77 plus 2x barobar 77 ni kvadratiga. Xo'p, mana shu sistemani yechib ko'ramiz endi. Ikkalasini qo'shib yuborsak, ikkita tenglikni qo'shsak, bizda 4n plus 77 kara 2 teng 77 ni kvadrati plus 1 chiqadi. Xo'p, 4n barobar. Xo'p, buni hisoblab ko'rsak, 77 ni ko'paytiramiz 77 ga, qo'shamiz 1 ni. Xo'p, ayiramiz 154 ni. Hop, demak, n'imiz bu yerda n barobar 1444 chiqar ekan. Hop, bu birinchi holat edi. Endi ikkinchi holat. Hop, endi ikkinchi holatimiz. Hop, 2n plus
77 minus 2x beraber. Hop, mesela 77 7 kere 11. Mesela 49 ge 120 avrga tenglasak bo'ladi. Yoki eng kichkinasidan boshladik. Birdan keyin bu 7 bo'la oladi. 7 bo'la oladi. İkinci qavsimiz 2 n plus 77. Hop, plus 2x beraber. Bu bir yerda endi 7 ketdi. Hop, 121 kere 7 bo'ladi. 847. O bir yerde ham xuddi ikkalasini qo'shib yuboramiz ikkita tenglikni. Hop, ikkitasini qo'shsak 4n plus 154 barobar 854 bo'ladi. N barobar 175 chiqyapti. Hop, bu ikkinchi holatimiz edi. Endi uchinchi holatimiz. Hop, 2n plus 77 minus 2x barobar 11 bo'ladi. Hop, 2n plus 77 plus 2x barobar hop, 11 bo'lsa 77 kere yok 49 kere 11 bo'ladi. 539. Hop, bu yerda ham ikkita tenglikni qo'shib yuboramiz. Hop, 539 ga 11 ni qo'shamiz. Hop, 550, keyin undan ayiramiz 154 ni. 396 ga. Endi 396 ni 4 ga bo'lamiz. 99. Demak, bu yerda n teng 99 chiqar ekan. Endi keyingi holatimiz, 4-chi holat. Hop, 2n plus 77 minus 2x barobar. Hop, 11'den keyingisi hozir. Hop, mana bu ko'paytiruvchi bizda 7, 7, 7. 11, 11 bo'lyapti. Hop, bu yerdan 7 ni oldik. 1 ni oldik, 7 ni oldik, 11 ni oldik. Hop, bundan keyingisi 49 bo'la oladi. Hop, 49. 2n plus 77 plus 2x barobar 121. Hop, yana ikkita tenglikni qo'shib yuboramiz. Hop, 121 ga qo'shamiz 49 ni. Hop, 170. Hop, bundan ayiramiz 154 ni. 16, 16 ni 4 ga bo'lsak, n teng 4 chiqar ekan bu holda. Keyingi holatimiz, 5-chi holatimiz. Hop, 2n plus 77 minus 2x barobar, hop, qaranglar, bu yerda 1 ketdi, 7, 11 ketdi, 49 ketdi. 49 dan keyingi sonimiz 77. Hop, 7 kere 11 77, keyingisi ham 77 bo'lib qolar ekan. Hop, 2n plus 77x Hop, demek bu holatda mana bular qisqarib ketadi. Va hop, xullas bu yerda birinchi tenglikdan n teng x chiqadi. İkinci tenglikdan n plus x teng 0 chiqadi. Ikkalasi ham 0 ga teng bo'lishi kerak bo'lib qoldi. Va bizda esa n natural bo'lishi kerak, demak bu holda yechim yo'q. Hop, shu bilan demak tenglamamiz 4 ta yechimga ega ekan. Demak n barobar hop, 4 99 175 ve 1444.